Uzilib zil bo'ldi ko'nglimning choki, hozir alam bilan bitayapman bayt. Mensiz ahvolingga yig'laymi yoki sensiz ahvolimga kuyayinmi ayt. Mashriqlardan kutib olgali bongni dunyo saf tortadi xushro'y shaharda. Men hali o'nglolmay bu telba oyni, quyosh charaqlaydi tongla saharda. Sensiz on asrlar o'tganga o'xshar, yer meni o'ziga yutganga o'xshar. Sen tomon o'tmoqqa imkonim boru, o'rtada ajdaho yotganga o'xshar. Oh, sensiz yashashlik azobi g'alat, bo'rtib chiqqan me yelkamda tog'lar. So'ngsiz nigohingda men tomon qarat, cho'llagan yuzimda uyg'onsin bog'lar. Buni araz degil va yoki gina, mayli bo'lar shu holim parishon. Sening ovozingni eshitibgina yana bu dunyoga qaytaman, ishon. So'rovim, tilovim shugina borim, dunyoyi duningga qaytib qo'y meni. Hech qursa, hech qursa yorim, ko'rib turganingni aytib qo'y meni.